Leksiyamizni davomlashtiramiz, hurmatli vatandosh. Bugungi islaga 2023-yil 9-oyning 18-kuni haftaga dushanba vatandosh. Yuqorqi leksiyani davomi desakmi, unda qo'shimcha muhokamaga taalluq desakmi bo'ladi vatandosh. Yana bir xabar. Ajoyib g'ayri bir ish. İnsan degan mana shunday narsa. Jim o'tlaganda hech qanday ish yo'q. Leksiya so'zlaganda yo'tal u bu kelib turdigan vatandosh. Mavzumundaq ajoyib g'ayri bir ish. Wang Yi tekshirish nomi yozib bo'lgandan keyin. Masalan, Beijingda Mirza qamoqda Reis Xi Jinpingga tekshirish nomi yozib bo'lgandan keyin oshkora bo'ldi. Lekin bir narsa kam. Mavzuli xabar 9-oyning 17-kuni Vanbetor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Qinghangning o'rniga tashqi ishlar ministri bo'lib tayinlangan Wang Yi yaqinda orqa-orqadan ko'plagan tashqi faoliyat so'rovlarida paydo bo'lishga boshladi. Lekin tashqi dunyo jungo aloqador taraflarning Wang Yi'ni tashqi ishlar ministri deb atamaganligiga diqqat qildi. Bir narsa kam degan narsa shu. Xabarlarga asoslanganda Wang Yi Xi Jinpingga hamroh bo'lib Janubiy Afrikani ziyorat qilib, qaytib kelgandan keyin uyida Mirza qamoqqa ilinib tekshirish nomi yozishga majburlandi. 9-oyning 18-kuni Jungo tashqi ishlar ministrining bayonotchisi Mao'ning mundaq e'lon qildi. Jungo Kompartiyasi siyosiy byuroning a'zosi, tashqi xizmat komitetining mudiri Wang Yi 9-oyning 18-kunida 21-kunigacha Rossiyaga ziyoratga berib, 18-qatimliq strategik bexatarlikda maslahatlashdi. 9-oyning 18-kuni Moskvaga berib, 18-qatimliq strategik bexatarlikni maslahatlashdi. 9-oyning 18-kundan 21-kunigacha Moskva. 9-oyning 16-kunidan 17-kunigacha Malta. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan bilan suhbat. Ondan başqa Amerika aloqador taraflar 9-oyning 17-kuni ayrim bayonot e'lon qilib mundaq ko'rsatdi. 9-oyning 16-kunidan 17-kunigacha Amerika Qo'shma Shtatlari davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan mudir Wang Yi bilan Maltada suhbatlashdi. Jungo taraf Jack Sullivanni Amerika Qo'shma Shtatlari prezident Joe Bidenning davlat bexatarligi bo'yicha yordamchisi deb atadi. Hozir biz Wang Yi'ni qo'yib turaylik, u odamning qanday gap bo'lishidan kim bo'lishidan qat'iy nazar vatandosh. Ma vaqt jadvaliga qaradingizmi? 16-17-kuni Malta Amerika Qo'shma Shtatlari davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan bilan Wang Yi Maltada suhbat o'tkazdi. Bu davomlashgan suhbatning yana bir qismi deyildi. Esingizda bormi, 4-oyning 1-kuni Amerika yuqori amaldori Kurt Campbell'ning nima deganligini sizga necha qatim so'zlab berdim. Shu esingizda bo'lsin, hozir takrorlamay. Aloqa munosabatlarini saqlash 5 oygacha Jungo hukumati bu aloqa munosabatlarini saqlash qo'shilmadi. Endilikda qo'shildi. Maltadagi suhbat orqali buni qo'shildi vatandosh. Ma'qul dedi. Endi uning jarayoni qanchalik bo'ldi, uni keyin ko'ramiz vatandoshim. Demak, Jungo qo'shildi. Amerika Jungo munosabatida yana bir yuzlanish o'ttirig'i chiqdi. Aloqa munosabatda bo'lish, hatto Kurt Campbell aytgandek alayda ponksiya qurishmi balki oldimizda yetib kelishi mumkin. Siz savol qo'ying, ha? Bu qanday o'rinlashtirish bo'ldi bu hozir qarang, nachi jiddiy ish bu. Biz o'tganda Tayvan bo'g'ozi to'g'risida so'zildik. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bu qatimqi yillik yig'inda Ukraina masalasi bilan Tayvan masalasi o'tirib qo'yildi dedik.
Şunlaşqa Cungo'nun devlet rehberleri hazır Washington'a kelip New York'a kelip Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yığına katnışıp cüret kılanmavatı bir yedim mesele var dedi vatandaş. O kettima, o bir mezmun, o bir tertip sıptili kettiydine. Bugün Mudir Wang Yi Malta'da devlet bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan bilan ko'rish bo'lib Moskvaga bordi. Tushundingiz vatandoshim? Boshqa konkret aytolmayman, chunki konkret jarayonimni kirib boqqanim yo'q, anglab boqqanim mumkin emas. Siz bilan bizning onundan xabar topishimiz. Moskva, Uyg'uriston, Moskva bilan Xitoy o'rtasidagi masaladir. Talaqatim so'zildim vatandoshim. Demek bunun ma'nosi Moskva Uyg'uriston masalasiga aralashidir. Yoki aralashganda qaysi sifat aralashidir bilmaymiz buni. Lekin bu yerda tarixiy javobgarlik va shu javobgarlik bo'yicha aralashishi mumkin vatandoshim. Chunki bu yerda boshqalarni qo'yib tursaqmi, ikki shartnomaning birisi. Birisi Xitoyning Kuomintang partiyasi Chiang Kai-shek suhbat vakillari bilan imzolangan shartnoma, Jungo Sovet shartnomasi. Uyg'uriston, Tashqi Mong'oliya, Manjuriya masalasi. İkincisi Jungo'nun daisi, yeni daisi Mao Zedong özü berip, Moskvaga özü berip Stalin bilan birga o'tirib imzolagan shartnoma, Jungo Sovet shartnomasi. Bunu mutlaka qatib sizlarga so'zlaydik, yana so'zlaymiz, hargiz to'xtab qoldigan tema emas bu vatandosh. Tushundingizmi? Mushu ikki shartnoma, shunga shu sababdan Rossiya Federatsiyasi Uyg'uriston masalasiga mayli tarixiy javobgarlik bilan bo'lsin, mayli qaysi yo'sinda aralashmay turib, Jungo hukumati o'z oldiga bu qonun, bu shartnomalarni bekor qilolmaydi vatandoshim. Anadaki şu asasda imzalangan yana bir shartnoma, bunda konkret shartnoma yo'q, suhbat. Diplomatlar suhbat emaslar. Rossiyaning diplomati Mikoyan 1949-yili 1-ayning 30-kuni Beyjing atrofidagi Shibeypo. Bu o'xshashlar Uyg'uristonga askar tortish, Uyg'uristondagi davlat rahbarlari Ahmadjon Qosimiylarni qanday bir taraf qilish, inqilobni qanday bir taraf qilish, Uyg'urning milliy ozodlik armiyasini qayerda to'xtatish va qayerda chekindirish. Mushlarning hammasi shuning ichida. Biz buni hammasi so'zlab ketmaymiz, sizlarga bir-birlab so'zlab keldik. Mushlardan qaraganda Moskva bu ishning ichida Moskva degan ism bor Uyg'uriston masalasida vatandosh. Şunu deyimine men tünügün Birleşken Devletler Teşkilatı ve Tayvan Boğazı münasebetlik mühim haberlerini sizlere tapşırıp bugün ikinci günüde Mudir Wang Yi'nin Amerika Devlet Bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan bilan Maltada ko'rishganligi bu hem daimi ko'rishish, daimi suhbat. Tuyuqsizlar Jack Sullivan bilan ko'rish bo'lib Moskvaga berishi vatandosh. Albatta bunu siz bilan meni o'ylantirdi bu ishlar vatandosh. Chunki Uyg'ur masalasi Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'lida, Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisining qo'lida vatandoshim. Ben o'tganda so'zildim-ku sizga. O'tgan yil 11-ayning 2-kuni Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Milletler Komiteti kelib to'xtadi Uyg'ur masalasi. Shuningga chidamagan Jungo Kompartiyasi 11-ayning 24-kunida Ürümçide öyge qamab qo'yib, denize tongliklarini taqib itib, ot qo'yib berish shakli 84 nafar Uyg'urni ko'ydirib o'ldirdi dedim. Demedim Xitoy dedim o. Siz mi shundaq dedingiz o vatandosh? Demek bu mesele hozir sizga xulosalasam, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yig'ini 19-kuni boshildi umumiy yig'in. Bu yeri Tayvan Boğazı meselesi qanday o'tirib qo'yildi oldimizda. Xudo balki sizden bizden kutkunimizdek o'rinlashtirishi mumkin. İkincisi şunun kendi hamda Wang Yi'nin diplomatik faaliyeti Malta, Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Bexatarligi masalasi Jack Sullivan bilan elib berilgan suhbat 16-17 gün, 18 günü Moskva. Vah.
Acayip gep ha vatandaş, acayip gep ha. Şuna ben 5 yıl bu leksiyen sözleştim burun. Ben buna fevkulladı haber dep isim koydum vatandaşım. Siz hem fevkulladı haber dep düşünün bunu vatandaş. Hazır demek ki çünkü da Amerika çünkü oturusideki muayyen meseleler ihtimal hal kılınadigan ihtimallık içinde hal kılgıç devrige kirip geldi desek herkes ettigellik kılmayımız vatandaşım ya keçikip kalgan bolmayımız del şu peytke yetip geldi dep eysak boludu vatandaş. Hazır endi bu haberini mellemez eğer siyasi sezgürlüğü o her kanda akbarat organları bunun acayip işe bu diyen hulasını çıkarışı mümkün vatandaşı. Andi yani bir haber endi NATO'nun katibi Stoltenberg bugünlerden haber dışındak depti. Endi Rusya Ukrayna oturusidagi urushning uzun muddat elib berilishig'a tayyorlik qilaylik debdi. Bu gapni toza tushunmadim, men tushunmagandan keyin sizga tushuntirib qo'ya olmayman. Endi yana shu xabarning ichida shu kishi yana shunday debdiki, agar Ukrayna mush urushda to'xtab qoladigan bo'lsa, Ukrayna tugishib ketadi, tugaydi debdi vatandosh. Ukrayna işimi hazır türlü hayırlık ve türlü hayırlık içinde ve gayırlık içinde devamlı şu atkan uğraş vatandaş bugünkü haber emri ma haberini sağ salamet vatandaşlığı tapşıraydı onu eğizge almadım etön kuremiz ma eş bak ciddi işçi mi vatandaş yaman ciddi iş mi var. Çırakla nur bulmay kaldı. Astallarda aptap birden ba birden yok. Anda kısa mezgillik yarım saat toktap ütep gitip bu acayip oldu bu. Şuna çıraklarını koyup aldım. Nurunu tanışıya eldim mi tanışıyamadım mı bilmedim mi keçiren vatandaşa.